Bizdan aka, qaysi biri aka? Chekkada. 26 deylik, kam bor aka. 26 dedingizmi? Kam bor aka. 26 ming kam bor mana shu. Bu gibridmikan? Qanaqa ekan bu? Ha? Gibridmi yo fermer? Bola aka. Mana shu to'rttasi qoragacha olasi o'zimiz местный bular. Hammasi narxi bir xilmi yo har xil? Yo, bunisi 26 kam bor. Nargilari 24 dan kam. Olasi 23 kam. Aka, birortasi bir ho'y demayapti. Boshida nima degani bu? Qaysi kanal bu? Diyorbek nima ya? Diyorbekuzmi? Qimmat aytib olayotgandirsiz-da. Qimmat. Asa aka, mana shunday mollar a. Rossiyskiy bo'lib qoladi aka. Hammasi olmati sizga 5 tasi sizdan, ha? Bor, Qiziqqanlar uyda yana. Telefon qilib yuboringlar bu. Akam xafa bo'lib ketyapti. Yo'q, hazillashyapman. Bozorda sotaveramiz. Nasibda aka. Bozor sotaveramiz, tinchgina. Uni nima qilish uchun bitta o'zingizni videoga olib turib qo'ysa, Yo'q. qarangda, ana shunda bo'lishi mumkin. Endi bozordagi har xil. Uydan olish kerak. Uyda bo'lsa shunda chiqadi. Nomer aytib qo'yasizmi yo shart emasmi? Aytib qo'ying, mabodo haligi. 94 bo'pti mana aka. Ha, ayting. 380 380 3187. 31 87 ga telefon qilib yuboringlar, mana bu odam mana shunaqa постоянный bo'ladi ekan, mana shunaqa 5 ta 6 ta доставка si bilan bo'ladi, xudo xohlasa. Qo'shib beribman, chetga olma. Novvoslar mana 26 dan 24, 23 kam bor hammasi. Ha. Xudo xohlasa. Telefon qilaverasiz.